Assalomu alaykum. Men Toshkent Davlat Iqtisodiyot Universiteti Samarqand filiali talabasi Xuramov Azizbekman. 2019-yilda Toshkent Davlat Iqtisodiyot Universiteti Samarqand filiali talabalar safiga qabul qilindim va bunda universitetimiz filial tomonidan tashkil etiladigan barcha loyihalar, barcha to'garaklar, barcha master-klasslarda ishtirok etib, albatta o'zimga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni, o'zimga kerak bo'lgan darslarni olib kelmoqdaman. Toshkent Davlat Iqtisodiyot Universiteti Samarqand filiali talabasi ekanimdan faxrlanaman, chunki hozirgi kunga qadar ko'plab xalqaro miqyosda o'tkaziladigan 15 dan ortiq konferensiyalarda ishtirok etdim va bu albatta Toshkent Davlat Iqtisodiyot Universiteti da faoliyat olib boruvchi professor o'qituvchilar, ustozlarimning menga bergan bilimlarining natijasi deb bilaman. 2019-yilning noyabr-dekabr oylarida bo'lib o'tgan xalqaro talabalar forumi ishtirokchisiga aylandim va keyingi yillarda Qozog'istonning Milliy Agrar universiteti tomonidan o'tkazilgan O'rta Osiyo mamlakatlari, Yevropa mamlakatlari talabalari ishtirok etgan yozgi maktab ishtirokchisiga aylandim. Bu albatta men uchun bir yuqori darajadagi yo'l desam mubolag'a bo'lmaydi, chunki talabalar bilan fikr almashish bu albatta juda bir foydali hisoblanadi. Ya'ni tengdoshlarim bilan birgalikda g'oyalarni muhokama qilish, birgalikda gaplashish va har bir o'sha bo'ladigan muhitga kira olish bu juda muhim hisoblanadi. Toshkent Davlat Iqtisodiyot Universiteti Samarqand filialida tashkil etilgan olimpiadalarda tashkil etiladigan munosib tanlovlarda faol ishtirok etib kelmoqdaman hozirgi kunga qadar. Bu albatta o'z-o'zidan bo'lib qolmagan. Har bir ishni, har bir yutuqni albatta qiyinchiligi, albatta bir qandaydir qiyinchiliklar bo'ladi. Bu qiyinchiliklardan o'tgan talabalar, o'tgan insongina albatta buning mevasini ko'rishi mumkin. Bu albatta insonni o'ziga bog'liq va ustozlariga ham bog'liq. Sababi siz hech qachon o'zingizdan o'zingiz biror bir natijaga erishib qolmaysiz. Buning tagida ustozlarning mehnati, sizning olgan bilimlaringiz yotadi. Ustozlarimning menga ko'rsatgan o'sha ilmlari, ilm berganliklari, menga ko'rsatgan mehnatlari albatta tahsinga sazovor deb bilaman. Chunki talabalarning natijalari, talabalar erishadigan natijalar albatta o'zini ustida ishlashga bog'liq hisoblanadi. Siz o'tirsangiz, o'sha biror narsa o'zidan o'zi bo'lib qolmaydi hech qachon. Har doim inson harakat qilish kerak, intilish kerak. Siz intilib, bilim olsangizgina biror bir natijaga erishishingiz mumkin. Shunaqa tanishlarim bor, ular xafa bo'lib qoladi. Nega menda o'shunaqa vaziyatlar bo'lmayapti? Shunday maslahat bergan bo'lar edim. Siz agar o'tirib, o'sha vaziyatlar, o'sha qandaydir yutuqlaringizni kutib yashaydigan bo'lsangiz, siz qarib qolishingiz mumkin. Siz intilishingiz kerak. Har bir oladigan bilimingiz ertaga sizning kelajagingiz uchun bir kalit hisoblanadi. Siz o'sha kalit bilan qaysi eshikni ochishingiz u sizga bog'liq. Siz qanchalik bilimli bo'lsangiz, siz qanchalik o'sha o'zingizning sohangizning zo'r bir vakili bo'lsangiz, sizda ertaga kelajakda o'sha kalitlarning eng yaxshisi sizning qo'lingizda bo'ladi. Bu siz uchun imkoniyatdir. Hozir yoshlarga beriladigan imkoniyatlardan faol foydalanib, ya'ni qolaversa yurtboshimizning ishonchlarini oqlagan holda intilish albatta O'zbekiston yoshlari uchun, albatta filialimiz yoshlari uchun munosib ish bo'ladi degan umiddaman.